mobil aloqa vositalari fanidan 3-chi ma'ruza. UMTS mobil aloqa universal tizimi. Ma'ruza rejasi. Paging terminali va protokollari, 3.5 G avlod standartlari, 3.75 G avlod standartlari. Paging terminali va protokollar. Shaxsiy radio chaqirgich tizimining markaziy tarkibi uning imkoniyatini aniqlovchi paging terminalidir. Paging terminal abonent manzilini qabul qiluvchi va kirish qurilmasidan uzatuvchi va muayyan formatda past chastotali signalni uzatgich modulyatorlarga beruvchi qurilma hisoblanadi. Bundan tashqari terminal kommunikatsiyaviy kanallar bo'yicha uzatgichlar tizimi boshqarish mumkin. Tizim orqali qo'llab-quvvatlanuvchi xabarlarni uzatish protokollari bir necha uzatgichlarni boshqarish imkoniyatini yaratadi. Ajratib chiqarilgan operator joylarini ulash imkoniyati boshqa tizimlarga, shuningdek federal paging va boshqa tizimlarga xabarlar uzatish terminalining xarakteristikasi hisoblanadi. Ushbu rasmda paging stansiyasining tuzilish sxemasi keltirilgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, operator pultlari joylashgan. Bu yerda pager sistemasining bazaviy stansiyalari keltirilgan. Bu yerda pager terminallari, ya'ni bir vaqtda o'zida bu yerda ushbu abonentlarni terminallarni boshqarish uchun bir vaqtda o'zida 3 dispetcherga bog'langan hamda bu dispetcherlar lokal tarmoqlarga, boshqaruvchi elektron hisoblash mashinalariga hamda pager terminallari esa tonal chastota kanali orqali har birta pager katta uzatgich terminallariga bog'langan hamda bu yerdan bular bazaviy stansiyalar orqali signalni jo'natadi. Ishlab chiqargan terminallar turlari juda ko'p turli bo'lganligi sabab ular 100 abonent bazasiga ega bo'lgan kompyuter platasi shaklidagi yoki raqamli xabarlarni kiritish uchun mo'ljallangan klaviaturali alohida qurilma sifatida bajarilgan oddiy terminallardan tortib to 200 ming abonentga mo'ljallangan jiddiy kompyuterlar asosida tayyorlangan qurilma sifatiga birmuncha murakkab tizim bo'lib xizmat qiladilar. UMTS tarmoqlarining joriy etilishi mobil aloqaning rivojlanishiga prinsipial yangi bosqich bo'ldi. Bu mobil tarmoqlarda ma'lumotlarni uzatishda maksimal 2 megabit sekundgacha tezlikka erishishga imkoniyat beradi. UMTS tizimlarining GSM, GPRS, IDG tizimlaridan asosiy farqi 5 MHz o'tkazgich palasiga ega bo'lgan keng palasali signallardan foydalanishi hisoblanadi. UMTS texnologiyasining yana bir afzalligi signalning yuqori to'siqqa bardoshligi, uning ko'p nurlilik ta'siriga barqarorligi hisoblanadi. Bundan tashqari keng palasali signallardan foydalanish kanallarini ajratishning kod usuli, ya'ni CDMA ishlatish imkonini beradi. CDMA va IC95 standartining rivojlanishining oraliq bosqichi IC95B spesifikatsiyasi bilan bo'ldi. U 8-tagacha mantiqiy kanallarni birlashtirishda va 14.4ni 8-ta kanalga ko'paytirib 115.2 kilobit sekundga erishdi. Nazariy tezlikka erishishga imkoniyat berdi. Keyingi qadam CDMA 2000 loyihasi bo'ldi. U natijada IMT 2000 tomonidan 3-chi avlod tarmoqlariga qo'yilgan talablarga javob berishi kerak edi. CDMA 2000 standartlari rivojlanishining 3 bosqichi ko'zda tutilgan edi. 1-chi avlod, ya'ni 1X, ya'ni 3X, 3X va CDMA 2000DS edi. So'nggi bosqich texnik jihatdan WSDMA'ga o'xshash bo'lgani uchun bu yuzasidan ish olib borish to'xtatildi. CDMA 2000 standartlari oilasida 3-chi avlod darajasidagi tarmoqlardan to pred 4-chi avlod darajasidagi tarmoqlarga oraliq bosqichlardan olib kelmoqda. Ushbu rasmda tarmoqlarning rivojlanish bosqichlari keltirilgan. Bu yerda VCDMA, HSPA, HSPA Plus hamda takomillashtirilgan HSPU. Hozirgi kundagi LTE hamda LTE avlodlari keltirilgan. 3.5G avlod standarti ma'lumot uzatish tezligini oshirish va ma'lumot uzatilishining kechikishini
ma'lumotlar paket adresiga yetib borish qayta vaqtini qisqacha javob kichikishini vaqtini kamaytirish maqsadida UMT standartining navbatdagi rivojlanish bosqichi ko'p pozitsiyali kvadraturali amplitudali modulyatsiyalangan, ya'ni 10-dan 16 ta kam, 64 ta kam usullari qo'llanilgan HSPA texnologiyasi ishlab chiqildi. Ushbu texnologiyada javob kechikishi vaqtini kamaytirish maqsadida asosiy e'tibor muhitga ulanishning boshqaruv protokoli modernizatsiyalashga qaratildi. HSPA texnologiyasi 3GPP loyihasi standartining 6-chi bosqich spesifikatsiyasi sifatida kiritilgan bo'lib, odatda 3.5G avlodiga mansub deb ko'rsatiladi. O'z navbatida HSPA standarti ikkita tashkil etuvchi texnologiyalardan HSTPA va HSUPA lardan iborat. HSTPA bu High Speed Downlink Packet Access pastki yo'nalishga ma'lumotlarni yuqori tezlik paketda uzatish. Ushbu texnologiya nazariy tezligi 14.4 megabit sekundgacha tezlikni tashkil etishi mumkin. Teskari holatda, ya'ni bu yerda ya'ni ma'lumotlarni mobil stansiyadan bazı stansiyaga uzatish qabul qilish jarayonida esa bu yerda 7 megabit sekundgacha bo'lgan tarmoqqa erishish imkoniyatini beradi. 3.75 avlod standartlar haqida gaplashadigan bo'lsak, ushbu standart 2007-yilning oxirida takomillashtirilgan HSPA va yoki HSPA Plus deb nomlanadi. Ushbu paket Evolved High Speed Packet Access deb nomlangan. Bu yerda texnologiyaning afzalligi shundaki, bu yerda polosa chastota, ya'ni polosa kengligi 5 MHz tashkil etadi. Ya'ni bu aniq bu texnologiya aniq 4-chi avlodga yo'naltirilgan texnologiya bo'lib, bu yerda ma'lumotlar uzatish tezligi bundan oldingi 3.5G'ga nisbatan ancha oshgan hisoblanadi. 4-chi avlod standartlari haqida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda ushbu texnologiya misol tariqasida Yaponiyaning NTT Docomo kompaniyasi 2009-yilda mobil aloqa tarmoqlarini sinash jarayonida ma'lumotlarni uzatish tezligini 5 gigabit sekund tezligiga erishdi. Va bunda MIMO texnologiyasi, ya'ni 12 ko'paytirilgan 12 ajratish sxemasidan foydalanilgan. Mobil stansiya esa 10 kilometr soat tezligida ham harakatlangan. Bu juda katta ko'rsatkich bo'lgan. Hozirgi kunda ushbu texnologiyadan biz ham foydalanamiz. 3-chi avlod sotali aloqa xizmatlariga haqida to'xtaladigan bo'lsak, ushbu ma'lumotlar uzatish tezligi bu yerda bizlarda harakat tezligi cheklanmagan holatda 64 kbps tashkil qilgan. Hamda 384 kilobit sekundgacha ushbu harakat oshishi hamda 2 megabit sekundgacha bo'lgan tezlikda ma'lumotdan uzatish imkoniyati berilgan. 3G tizimlarining 2-chi avlod 2G tomonlaridan asosiy farqi katta hajmdagi ma'lumotdan yuqori tezlikda uzatish imkoniyati yaratilgani hisoblanadi. Ma'lumotlar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, shu bilan bugungi mavzuimni tugataman. E'tiboringiz uchun tashakkur.